Assalomu alaykum. Hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Bugungi kunda tadbirkorlarga yaratilgan keng ko'lamli imkoniyatlar haqida aholiga keng tushuncha berish va ularning bu boradagi bilimlarini oshirish borasida samarali ishlar yo'lga qo'yilgan. Mamlakatimizda tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilayotgan e'tibor aholi bandligining ta'minlanishida, iqtisodiyotning rivojlanishida ham muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Tadbirkorlarga ko'rsatilayotgan amaliy yordamlarni yanada kuchaytirish, ular faoliyatidagi to'siq va muammolarni o'z vaqtida bartaraf etishni ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi huzurida tadbirkorlarning jamoatchilik kengashlari tashkil etildi. To'rtko'l tumanidagi mazkur kengashning navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda jamoatchilik kengashi raisi Shamsiddin Saburov so'zga chiqib, tadbirkorlarga yaratilayotgan qulayliklar tuman hayotida ham o'zining ijobiy samarasini berib kelayotganini aytib o'tdi. Ta'kidlash joizki, jamoatchilik kengashi yig'ilishlari har oy yakuni bo'yicha o'tkaziladi va bunda tadbirkorlar faoliyatidagi tizimli muammolar chuqur tahlil qilinib, tadbirkorlar va fuqarolar tomonidan bildirilgan takliflar muntazam ravishda O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va sanoat vazirligi huzuridagi Kichik biznes hamda tadbirkorlikni rivojlantirish agentligiga doimiy ravishda taqdim etib boriladi. Korrupsiya illat, korrupsiya taraqqiyot kushandasi. Mamlakatimizda ushbu illatga qarshi qator chora-tadbirlar kompleksi ishlab chiqilib, samarali ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Korrupsiya mamlakatning normal ishlab turishiga halokatli ta'sir ko'rsatuvchi, jamiyatda qonun ustuvorligini ta'minlashda inson huquqlarini poymol qilinishiga sabab bo'layotgan eng dolzarb muammolarning biri. To'rtko'l tibbiyot birlashmasida o'tkazilgan ma'rifiy huquqiy tadbir ham aynan mazkur masalaga bag'ishlandi. Tuman adliya bo'limi hamda Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmalari hamkorligidagi yig'ilishda korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashish, korrupsiyaga oid huquqbuzarliklar haqida so'z yuritildi. Bulardan tashqari odam savdosi, rahbar ma'naviyati va uzluksiz ma'naviy tarbiya mavzularida tinglovchilarga batafsil ma'lumotlar berib o'tildi. Odam savdosi dor muammosi bo'yicha mana tumanimizda bir qancha ishlar olib borilmoqda. Atab aytganimizda mana shu tumandan migrantlar, ya'ni chet davlatlarda 3 oy mobaynida bo'lib kelgan har bir fuqarolarni kelgan paytlarda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish, ularni tegishli mutaxassislardan o'tkazgan holatda ularda kasallik alomatlari borligini aniqlash bo'yicha bir qancha ishlar olib borilmoqda. Bugungi kunda Bog'ot tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhi tomonidan jinoiy huquqiy sohadagi qonunchilik ijrosini ta'minlash, jinoyat ishlari bo'yicha sudlar tomonidan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolarga hukm qilingan shaxslarga nisbatan chiqarilgan sud huquq ajrimlarining ijrosini ta'minlash borasida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan 2020 yil 27 fevral kuni jazo muqarrarligini ta'minlash, mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik hissini uyg'otish borasida jinoyat ishlari bo'yicha Bog'ot tuman sudi bilan hamkorlikda sayyor sud yig'ilishi o'tkazildi. Sud jarayonida Bog'ot tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisoblarida turib, mehnatga halol munosabatda bo'lgan, sud tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq rioya qilgan, o'zining xulqini ijobiy tomonga o'zgartirgan Bog'ot tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhidan 2 nafar nazorat ostida turgan shaxslarga nisbatan birmuncha yengilroq jazo qo'llanilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan tayinlangan jazodan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Aksincha, tuman ichki ishlar organlari probatsiya guruhida turib ozodlikni cheklash jazosini o'tab kelayotgan bir nafar mahkuma Sadullayeva Muhabbat Shuhratovna sud tomonidan qo'yilgan taqiq va cheklovlarga rioya qilmasdan kelayotganligi sababli uning jazosini og'irroq jazoga almashtirish yuzasidan Hazarasp tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudga taqdimnoma kiritilib, ushbu sud tomonidan uni voyaga yetmagan farzandi borligini inobatga olib, sud ichki ishlar boshqarmasi tomonidan kiritilgan taqdimnomani rad qilish to'g'risida ajrim chiqarib, mahkuma Sadullayeva Muhabbat Shuhratovnaga imkoniyat berib, sud tomonidan chiqarilgan taqiq va cheklovlarga rioya qilish haqida ogohlantirilgan. Aks holda jazosi ozodlikdan mahrum qilinishi haqida tushuntirilishiga qaramasdan, sud tomonidan qo'yilgan taqiq va cheklovlarga rioya qilmaganligi sababli mahkuma Sadullayeva Muhabbat Shuhratovnaga
O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 48.1 moddasi qo'llanilib, o'talmay qolgan 2 yil ozodlikni cheklash jazosi shu muddatda ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Sayyor sud yakunida jinoyat ishlari bo'yicha Bog'ot tumani sudi, tuman prokuraturasi tergovchisi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi probatsiya bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan bugungi kunda probatsiya xizmati nazorati ostidagi shaxslarning muammolari tinglanib, ularni qiynayotgan masalalar yuzasidan huquqiy maslahatlar berildi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Buxoro viloyat kengashining 2019 yil sarhisobi va 2020 yildagi faoliyatining asosiy yo'nalishlari hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisiga murojaatnomasidan kelib chiqqan partiya oldidagi ustuvor va dolzarb vazifalarga bag'ishlangan birinchi plenumi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi Buxoro viloyat kengashi devoni va barcha darajadagi partiya tashkilotlari xodimlari, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zosi va mahalliy kengashlariga O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasidan saylangan deputatlar, partiya faollari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Plenumni partiya viloyat kengashi raisi Mahmud Muhammedov kirish so'zi bilan ochib berdi va olib bordi. Ta'kidlangandek, O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashidan o'tgan saylovlarda Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga 3 ta, viloyat kengashiga 10 ta va xalq deputatlari shahar va tuman kengashlariga 74 ta deputat, jami 87 ta deputat saylandi. Shuningdek, davlat va jamiyat faoliyatida amaliy tajribaga ega hamda alohida xizmat ko'rsatgan eng obro'li deputatlar orasidan yashirin ovoz berish orqali partiyadan 1 nafar senat a'zosi ham saylandi. Bugungi kunda 17630 nafardan ziyod partiya a'zolari 489 ta boshlang'ich partiya tashkilotlariga birlashtirildi. O'tgan sarhisob davrida elektorat manfaatlarini himoya qilish maqsadida mahalliy kengashlardagi O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi deputatlik guruhlari a'zolari tomonidan jami 395 ta deputatlik so'rovi amalga oshirildi. Partiya deputatlik guruhlari tomonidan 109 nafar mansabdor shaxsning hisobotlari tinglandi. Xalq deputatlari kengashi doimiy komissiyalar yig'ilishlariga 83 ta takliflar olib chiqilgan bo'lib, mahalliy kengashlar sessiyalariga kiritilgan 14 ta tashabbus masalalari yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilinishiga erishildi. Bundan tashqari, uyushmagan, kam ta'minlangan yoshlar va xotin-qizlar bandligini ta'minlash maqsadida xizmat beminnat loyihasi doirasida 86 ta o'quv kurslari hamda hunarmandchilik to'garaklari tashkil etildi. O'quv kurslarida faol ishtirok etgan yoshlarning 27 nafari respublikamizdagi nufuzli oliy ta'lim muassasalari talabalari safidan o'rin olishdi. 4 kol tumanida favqulodda vaziyatlarning oldini olish va noxush vaziyatlar yuzaga kelganda fuqarolarda to'g'ri harakatlanish qoidalarini shakllantirish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. 4 kol tumani favqulodda vaziyatlari bo'limi tomonidan Sho'roxona bo'lib fuqarolar yig'inining bir qator ijtimoiy soha obyektlarida, xususan 28-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda 23-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktablarida targ'ibot tadbirlari amalga oshirildi. Tuman favqulodda vaziyatlari bo'limi xodimi Sardor Sapayev is gazidan zaharlanishning oldini olish, favqulodda holatda harakatlanish, ko'ngilsiz hodisalarni yuzaga keltirib chiqaruvchi vaziyatlar, yosh bolalarni qarovsiz qoldirmaslik singari mavzularda yo'riqnomalar berdi. Shuningdek, binolarda mavjud birlamchi o't o'chirish vositalarining texnik sozligi ham ko'zdan kechirilib, aniqlangan kamchiliklar o'z joyida bartaraf etildi. Har bir xalqning milliy urf-odat va an'analarini ifodalovchi turli xil liboslari va taomlari mavjud bo'lib, ularda ushbu millat vakillarining milliy qadriyatlari namoyon qilinadi. Har bir xalqning o'ziga mos urf-odati, qadriyati, an'analari, milliy kiyimlari va albatta milliy taomlari mavjud. Turkman xalqiga xos bo'lgan chalpak taomi ham ularning milliy urf-odatlarining bir qismidir. Necha yillardan buyon tayyorlanadigan bu taom hali hanuz o'z o'rnini yo'qotmay, ushbu xalq o'rtasida do'stlik aloqalarini mustahkamlab kelmoqda. Aytishlaricha, ushbu milliy taom insonlar o'rtasida qadrdorlik belgisi sifatida ham qaralar ekan. Mana O'zbekiston Respublikamizda 130dan ortiq turli millat vakillari bir oila bo'lib yashab istiqomat qilib kelmoqda. Biz hozir aynan shahar markazidan 20 chaqirim uzoqlikda joylashgan Kaltamular qishlog'idamiz. Ushbu qishloqda asosan turkman millatiga mansub bo'lgan yurtdoshlarimiz bir oila bo'lib yashab istiqomat qilmoqda. Mana bahor ayyomi kelish munosabati bilan turli millat vakillari o'zlarining urf-odatlari, an'analarini aks qildiruvchi turli xil pishiriqlarni tayyorlashmoqda. Biz mana hozir aynan chalpak tayyorlash jarayonidamiz.
Ko'plab ayol-qizlarning qo'l mehnati asosida tayyorlanadigan chalpak uzoq vaqt sifatini yo'qotmaslik xususiyatiga ham ega. Bu esa olis safarga yo'l olganlar uchun ayni muddaodir. Xalq orasida bu taomni yubka deb ham atashar ekan. Buning sababi esa chalpakning qog'oz kabi yubkaligidadir. Turizmni umuman olganda gastronomik turizmni rivojlantirishda chalpak singari milliy taomlarning o'rni beqiyosdir. Har yili bahor fasli kelishi bilan yurtimizda Navro'z taomi hisoblanuvchi sumalak tayyorlanadi. Bu jarayonni to'rtko'llik yurtdoshlarimiz ham boshlab yuborishdi. Mamlakatimizda Navro'z bayrami milliylikning ajralmas qismiga aylangan. Navro'zning bir bo'lagi esa sumalak taomidir. Uyg'onish davri sifatida qarshi olinadigan bahorning kirib kelishi bilanoq yurtimizning barcha go'shalarida, doshqozonlarda sumalak qaynamoqda. To'rtko'l tumanining Bog'yob hamda Markazobod mahalla fuqarolar yig'inlarida ham sumalak sayillari o'tkazildi. Karnay surnay sadolari, bahorni tarannum etuvchi kuylarning yangrashi, maktabgacha ta'lim tashkilotlarining tarbiyalanuvchilari, maktab o'quvchilarining ishtiroki davraga o'zgacha fayz bag'ishladi. Bu esa yig'ilganlar kayfiyatining ko'tarinki bo'lishiga zamin yasadi. Nuroniy otaxonu onaxonlarning yaxshi niyat istaklari tansiq taom sumalakka yanada xush ta'm bag'ishida etadi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta tashabbus ijrosini ta'minlash borasida umumta'lim maktablarida samarali ishlar yo'lga qo'yilgan. 5 tashabbus 5 imkoniyat shiori ostida 19-chi sonli umumta'lim maktabda tadbir bo'lib o'tdi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari ishtirokidagi dastur o'qituvchi Gulsanam To'limiratova tomonidan tashkillashtirildi. Unda 5 tashabbusning barcha yo'nalishlari: adabiyot, san'at, kompyuter texnologiyasi bo'yicha turli xildagi badiiy va ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. O'quvchilar tomonidan 5 tashabbusga bag'ishlab bitilgan she'rlar aytilib, o'zbek milliy ashulalari bilan bir qatorda boshqa millat vakillarining ham raqslari ijro qilindi. Iqtidorli o'quvchilari bilan maktab hayotida o'z o'rniga ega bo'lgan 3-chi D sinfi tomonidan o'tkazilgan tadbir ota-onalarda ham o'zgacha taassurot qoldirdi. Umumta'lim maktablarida o'tkazilib kelinayotgan ochiq dars va tadbirlar o'quvchilarning bilimini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Fasillar kelinchagi bahorning kirib kelishi munosabati bilan 30-chi sonli umumta'lim maktabining boshlang'ich sinfida ochiq dars tashkil qilindi. O'qituvchi Gulchehra Yusupova tomonidan o'tkazilgan dars Qudrat Hikmatning bahor she'ri mavzusi asosida olib borildi. O'quvchilar 3 ta lola, ko'zikorin hamda qaldirg'och guruhlariga ajratildi. Ularni darsga yanada qiziqtirish maqsadida savol-javob, muallifini top, turli bosh qotirma, kriptogramma singari interfaol o'yinlardan foydalanildi. Bu esa jarayonning noodatiy tarzda kechishini ta'minladi. Shuningdek, mavsumning eng totli taomi sumalakning tarixi, uning foydali jihatlari va tayyorlanishi borasida ham bir qator ma'lumotlar keltirildi. Darsning dam olish qismida o'g'il-qizlar tomonidan bahoriy kuy-qo'shiqlar ham ijro qilindi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali uchrashguncha salomat bo'ling. We'll be right back.